Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Sog'liq yaxshimi? Kayfiyatlar zo'rmi? Yine bugun Xudo xolasa 25 oktyabr kuni Umid akami baliqxonasiga keldik. Baliqxonada katta-katta sazonlar, oq baliqlar kelibdi, o'rtoqlar. Kelaverasizlar. Umid akam hamma taniydi. Umid o'zinchi desa. Adresini yer desangizlar, Bag'at tumani O'g'izrovat qishlog'i Namuna mahallasida joylashgan, yo'l ustida. To'ylarga baliq kerak bo'lsam kelaverasizlar. Oilangizga ikkisingizlar ham kelaverasizlar. 35, 40, 45, 50 berib turibdilar baliqlarni. To'ylarga ham hozir pishirib turibdilar. Birgalikda ko'ramiz hozir baliqlardan. Yana toza yangilik, non yopishni ham yo'lga qo'yibdilar. Unlarыңызga ikkasangizlar xamir etib o'zlari nonni yopib beradi ekanlar. Nonning bahosini kelsak 2000 so'mdan, to'ylarga cho'raklar 2,5dan yopib beradi ekanlar bu yerda. Hozir birgalikda ko'rib chiqamiz. Desa ko'raverasiz. Otdi bu, qarab. Ina, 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 ina. Yomonlik aytyapti. Ina. O'rtoqlar, baliqni ko'rsataman sizlarga hozir. Bugun to'yga baliq pishirib turibdilar bu yerda. Ina. Ina, o'rtoqlar, to'ydi balig'i. Ina. 1,5 kilodan 3 kiloga chiqdi deydi baliqlar bor. E, пёстрый bang. Oq baliqmi ya? Oq baliq, пёстрый hammasidan bor axir bu yerda. O'sib yotibdilar to'yga. Kechki davraga, Xudo xolasa. To'yga borsangizlar yeyverasizlar. 200 kilo mi? Bir to'yga 200 kilo baliq ina. Hozir boshlab berdilar mana. Kechki davraga свежий pishirib olib boradilar. Shu yoqda pishadi o'zi. To'yxonada pishaman yana. To'yxonada pishadi ekan, o'rtoqlar. To'yxonada pishganidan ko'rsataman sizlarga, Xudo xolasa. Mana. Endi sizlarga Navoiyxonani ko'rsataman. Navoiyxonam ishga tushdi bugundan. Unini akkalasizlar. Xamirni qarib shu yerda yopib beradilar. Mana xamirlar qarilib turibdi. Alaying apparatda. Bu yerda yana yoyib turibdilar nonni, hozir yopadilar. Zuvalar. Baribir zuvalasi necha kilodan buni? Necha gram bo'ladi noni? 600 gramdan bo'ladi ekan, o'rtoqlar. 500 menga. Birsini tashlang hali. Shu aytib turibman-ku, to'ylarga ham, xo'jaliklarga ham, oilaga ham 670 gram ekan. Uydiki. To'ylar necha bo'ladi? 400 ming. 400 bo'ladi ekan. To'ylarga yaptiraman desangizlar, o'rtoqlar, kelaverasizlar, ekran tagida nomerlar bor. Telefon urasizlar, Umidjon desangizlar hamma biladi ina. Havo kelishtirib yopib beradi ekanlar. Hozir nonni yopib boshladilar bu yerda, Xudo xolasa. Ko'rib boraverasizlar. O'rtoqlar, ina boshladilar. Ko'rib turganlaringizni tikasini urib, Xudo xolasa hozir tandirga yopadilar mana. Tandır ham ağartdı ina, ko'rib turganlaringizni. Hozir parq yopadilar mana, Xudo xolasa. Ina. Yana boshlandi, o'rtoqlar, ko'rib boraverasizlar. Non yopilishi nechuk bo'lishini ham ko'rasizlar shu yerda, bilmaganlar. Turganib turinglar. Hang? Ha. Ya endi aytaman-da, ko'p odam bilmaydi-ku. Nonimiz. Ozgina. O'rtoqlar, ina nonni ko'rib turibsizlar. Ina shuningdek non kerak bo'lsa, заказ beraverasizlar, yoqtirsangizlar to'ylarga arzon kelishib yopib beradilar. To'ylarga 2,5 mingdan, xo'jalik uylarga 2000dan yopib beradi ekanlar. Shu yerda hammangiz bilasizlar. Nonni ko'rganlaringizdek ajoyib qo'shiqlar chiqibdi tandirda. Bu yerning adresini hamma biladi, shundan bir qator ko'rsatib o'taman. Ina. Bu yoq o'zimizning O'g'zirot qishloqning shoh yo'li. Yine shu Umidjonning baliqxonasi. Bu yer tandirxona. Kelaverasizlar, bu qishlog'imiz idorasiga boradigan yo'l. Yine baliqxona, tandirxona ham shu yerda. Telefon urib kelaverasizlar, ekranida nomerlar bor. Urasizlar, bir kun 2 kun oldin zakazni berasizlar, yopib beradilar. Yana baliq desangizlar, baliq ham yana to'ylarga har xil baliq bor. Sazon, пёстрый, oq baliq. Ko'rganlaringizdek o'sib yotibdilar. Baliqlar ham arzon, 35, 45, 50 balig'ina qarab. Esa sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.